Assalomu alaykum hurmatli Excel foydalanuvchilari. Bugungi darsimizda biz Excel haqida umumiy tanishuv darsimiz bo'lib, umumiy tanishuv darsimizda biz Excel interfeysi bilan tanishib chiqamiz. Kelinglar ishga kirishadigan bo'lsak, ya'ni ishchi stolimizda Excel belgisini topib olamiz va uning ustiga sichqonchani chap tugmasi bilan 2 marta bosamiz. Excel interfeysi ochildi. Excel interfeysiga e'tibor bergan bo'lsanglar, mana tepada главная stavka bu menyular hisoblanadi. Bundan tashqari mana kataylarni ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin. Bu Excelning asosiy ishchi stoli hisoblanadi. Kelinglar Excelning qismlari bilan yaqindan tanishib chiqsak, birinchi qism bu Excelning tezkor tugmalar hisoblanadi. Ya'ni tezkor tugmalarni saqlash yoki xato qilib qo'ygan bo'lsa, ya'ni orqaga qaytarish yoki oldinga o'tkazish kabi belgilar bor. Bu Excelda tezroq ishlash imkoniyatini beradi. Keyinchalik sizlar o'zingizga ko'p ishlatiladigan ishchi qurollarni shu tezkor menyuga yana qo'yib olib, ishlash imkoniyatiga egamiz. Endi ikkinchi qism bilan tanishadigan bo'lsak, bu ya'ni asosiy menyu qismi bo'lgan fayl, главная stavka, razmetka bo'limlari hisoblanadi. Bular bilan asosan Excel ishchi kitobida tahrirlash, ya'ni ranglar berish, sonlar bilan ishlash, formulalar kabi menyulardan iborat. Bundan tashqari, ya'ni uchinchi qism bu katak nomi yoki formulalar bo'limi hisoblanadi. Ya'ni har bitta kataklarimizga formula kiritganimizda formula shu yerda ko'rinadi va yana bitta narsaga e'tibor berishimiz darkor. Excelda ko'rib turganingizdek, mana A, B, C, D degan ustunlardan iborat va 1 2 3 4 5 degan qatorlardan iborat. Excelda 1,048,576 ta qator bor yoki 16,384 ta ustundan iborat. Buni osonroq tushunishingiz uchun, misol uchun 12 varoqli daftarni ko'z oldingizga keltiradigan bo'lsak, 12 varoqli daftarda agarda bo'yiga 40 ta katak bo'lsa, eniga 32 ta katak. Bizani holatimizda, ya'ni Excelda 1,048,576 ta katak, ya'ni bo'yiga va eniga 16,384 ta katakni ko'z oldingizga keltirish qiyin bo'lsa kerak, bu Excelda juda katta imkoniyatlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari, yana e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa bu mana bu list degan joyimiz bor. Bu yerda Excelda, ya'ni varoqlardan iborat, xuddi 12 varoqli daftarga o'xshab, ya'ni varoqlarni soni, misol uchun 12 varoqlida chegaralangan 12 ta bo'lishi mumkin. Excelda eng kami 255 ta varoqni shakllantirishimiz mumkin. Kelinglar mana plus belgisini bossak, ikkinchi list, yana bitta bossak, uchinchi list, shunaqadan 255 ta ochishimiz mumkin. Undan keyingisi u kompyuteringizning, ya'ni tezligiga, kuchliligiga bog'liq. Qanchalik kompyuterlar tezligi kuchli bo'lsa, shunchalik varoqlar, ya'ni 255 tadan keyin yana varoqlarni qo'shib ketish imkoniyatiga egamiz. Undan tashqari, ya'ni menyumizning yana bitta qismi bo'lgan bu, ya'ni mana men plus minus, ya'ni belgisini ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu plus minus belgilari agar plus bo'lsa degan bo'lsak, bu ekranimizni, ya'ni jadvalimizni mana yaqinlashtirish imkoniyatiga egamiz. Mana kattalashib boryapti. Ya'ni katta jadvallarni yana uzoqlashtirib, uzoqdan, ya'ni umumiy rasmni ko'rish uchun uzoqlashtirib ko'rishimiz mumkin. Yana shuni qo'shib aytishimiz kerakki, ya'ni Excelda harakatlanishi oson yo'llari bor. Bu misol uchun bitta sichqonchani chap tugmasi bilan yana katakka sakrab mana o'tishimiz mumkin, kerakli katakka. Ya'ni kataklarni mana nomi bor. Mana A bu ustun bo'lsa, 1 bu qator, A1 bu ya'ni katakka nomi. Misol uchun mana B 2 bo'ladi. Shotga bossak mana B2 bu kataklarning nomlari hisoblanadi. Yana shuni e'tibor etishimiz kerakki, Excelda faqatgina sichqoncha bilan emas, balki klaviaturamizdagi tepa, o'ngga, pastga, chapga, ya'ni belgilar orqali harakatlanish imkoniyatiga egamiz. Bu ancha ishimizni osonlashtiradi. Mana o'zingiz amalda ko'rib sinab ko'rishingiz mumkin. Ishni boshlash va ma'lumotlarni saqlashni o'rganamiz. 2 xil usul bilan tanishib chiqamiz. Sizlar so'rashingiz mumkin, ishni nimadan boshlaymiz yoki Excelni qanaqa qilib ochamiz deb so'rashingiz mumkin. Buning uchun odatda Excel belgisi ishchi stolimizda, ya'ni rabochiy stolda bo'ladi. Bizning holatda mana Excel 2016 turibdi. Uning ustiga olib borib sichqonchani chap tugmasini 2 marta bosamiz va Excel dasturi mana ochildi va mana yangi Excel ishchi kitobi ochildi. Excel avtomatik ravishda yangi ishchi kitob ochganimizda, agar rus tilidagi versiya bo'lsa, Excelda kniga 1 deydi yoki ingliz tilida worksheet, workbook deb aytilishi mumkin. Kniga 1 deb avtomatik nom berdi. Buni biz o'zimizga kerakli nomni berib o'zgartirishimiz mumkin. Ma'lumotlarni kiritamiz va ma'lumotlarni kiritib bo'lganimizdan keyin fayl bo'limiga kiramiz. Sichqoncham chap tugmasi bilan
Bu yerda mana fayl bo'limida turli xil bo'limlar bor yana. Bizga saqlashimiz kerak. Buning uchun saqlanish kak tugmasini bosamiz. Obzor, ya'ni manzil, ya'ni qayerga biz saqlamoqchimiz. Bizning holatimizda rabochiy stol, ya'ni ishchi stolimiz, email fayli, ya'ni kniga 1 deb avtomatik berilgan. Buning ustiga bir marta bosamiz, sichqonchaning chap tugmasini va yana bir marta bosamiz. Mana 1 dan keyin nuqtadan oldi. Endi biz o'zimizga kerakli nomi loyiha 1 deb yozamiz. Loyiha probel 1. E'tibor bergan bo'lsangiz, nomini yozgandan keyin XLSX degan kengaytma bor, nuqtadan keyin bu XL kengaytmasi XLS bo'lishi mumkin. XLSX, ya'ni oxirgi versiyalarda XLSX bo'lib ketadi. Agar Word dokumentida ishlagan bo'lsangiz, Doc yoki DocX formati bo'lsa, XL kengaytmasi bu XLS, XLSX dan iborat. Nomini to'g'ri yozdik. Nuqta XLSX, tip fayl XLSX, ya'ni hammasi to'g'ri. Saqlanish, ya'ni saqlash bosamiz. Ma'lumotlarimiz saqlandi. Ishchi kitobimizdan nomi agar e'tibor bergan bo'lsangiz, loyiha 1 deb o'zgardi. Endi biz Excel faylimizni yopish uchun sichqonchani o'ng tomon tepaga olib boramiz va X tugmasiga bosamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, loyiha 1, ya'ni ishchi stolimizga tushdi. Endi bu birinchi usul edi Excel bilan ishlash. Endi ikkinchi usuli bilan tanishib chiqamiz. Buning uchun ishchi stolimizda sichqonchani o'ng tugmasini bosib, sazdat, ya'ni yasash va list Microsoft Excel deb bosamiz. Bir marta bosganimizda avtomatik ravishda Windows bizga list Microsoft Excel, ya'ni ko'k bilan belgiladi. Ya'ni bu belgilab berdi. Biz bunga o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin, ya'ni o'zimizga kerakli bo'lgan nom berishimiz mumkin. Misol uchun o'chiramiz va loyiha 2 deb nom beramiz. Boya esingizda bo'lsa, ya'ni nuqtadan keyin XLSX LSX kengaytmasi enter bossak, ishchi stolimizda loyiha 2 degan Excel ishchi kitobi saqlandi. Buni ichiga sichqonchani chap tugmasini 2 marta bosamiz, mana loyiha 2 faylimiz ham ochildi. Bu ikinci usulimiz edi. Endi har bitta usulni, ya'ni o'ziga yarasha afzalliklari bor. Misol uchun loyiha 1 da, ya'ni tezlik bilan ochish afzalligi bo'lsa, ikinci usulda ya'ni avvaldan saqlab, keyin Excel ishchi kitobini ochish bo'ladi. Ya'ni odatda loyiha 2 usulida agar svet misol uchun o'chib qoladigan bo'lsa ham ma'lumotlar Excelda saqlanib qoladi. Loyiha 1 da, ya'ni ma'lumotlarni kirgizgandan keyin saqlanish qiladigan bo'lsa, unda ma'lumotlarni yo'qolish ehtimoli bor. Biz sizlarga ya'ni loyiha 2, ya'ni ikinci yo'l bilan birinchi avval saqlab olib, keyin ishlashni boshlashni taklif qilamiz. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savol javob. Excelda nechta qator va nechta ustun bor? 1,048,576 qator, 16,384 ustundan iborat. Ikkinchi savol. Ingliz tilida list 1 nima deyiladi? Javob: sheet 1. Uchinchi savol. Excelda sichqonchadan tashqari klaviaturada yana qanday tugmadan foydalanishimiz mumkin? Javob: o'ngga, chapga, tepaga, pastga.